Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruza darsimiz mavzui etika fanining predmeti va jamiyat hayotidagi ahamiyati deb nomlanadi. Etika fanining mohiyati va tuzilmasi, etikaning asosiy kategoriyalari va tamoyillari, nikoh va oilaning axloqiy asoslari bugungi ma'ruzamizning rejasidir. Axloqshunoslik bir necha ming yillik tarixga ega bo'lgan qadimiy fanlardan biridir. U bizda ilmi ravish, ilmi axloq, axloq ilmi, odobnoma singari nomlar bilan atab kelingan. Yevropada esa etika nomi bilan mashhur bo'lgan. Aynan fanlarimiz Arastu fanlarini tasnif qilar ekan, ularni 3 guruhga bo'ladi. Birinchi guruhni nazariy fanlar, ikkinchisi amaliy va uchinchisi ijodiy fanlar guruhiga bo'lib, birinchi guruhda falsafa, matematika, fizikani, ikkinchi guruhga esa etika va siyosatni, uchinchi guruhda san'at, hunarmandchilik va amaliy fanlarni kiritadi. Aynan shunday qilib, qadimgi yunonlar axloq haqidagi ta'limotni fan darajasiga ko'targanlar va etika deb ataganlar. Hozirgi kunda esa bu fanni ilmiy va zamonaviy talablar nuqtai nazaridan biz axloqshunoslik deb atashni maqsadga muvofiq deb o'ylaymiz. Axloqshunoslik axloqning kelib chiqishi va mohiyatini, kishining jamiyatdagi axloqiy munosabatlarini o'rganadi. Axloq so'zi arabchadan olingan bo'lib, xulq so'zining ko'plik shaklidir. Aynan axloq iborasini ikki xil ma'noda o'rganar ekamiz, umumiy tushuncha sifatida fanning tadqiqot obyektini anglatsa, muayyan tushuncha sifatida inson fe'l-atvori, xatti-harakatining eng qamrovli qismini bildiradi. Axloqni umumiy tushuncha sifatida olib, uni doira shaklida aks ettiradigan bo'lsak, doiraning eng kichik qismini odob, undan kattaroq qismini xulq, eng qamrovli qismini axloq egallaydi. Odob inson haqida yoqimli taassurot uyg'otadigan, lekin jamoa, jamiyat va insoniyat hayotda u qadar muhim ahamiyatga ega bo'lmaydigan, milliy urf-odatlarga asoslangan chiroyli xatti-harakatlarni o'z ichiga jamlaydi. Xulq oila, jamoa, mahalla-ko'y miqyosida ahamiyatli bo'lgan, ammo jamiyat va insoniyat hayotiga sezilarli ta'sir ko'rsatmaydigan yoqimli insoniy xatti-harakatlar majmuidir. Axloq esa aynan odob-xulqdan farqli ravishda eng keng qamrovli tushuncha hisoblanib, jamiyat, zamon, insoniyat tarixi uchun namuna bo'la oladigan ijobiy xatti-harakatlar yig'indisidir. Odob arabcha adab so'zining ko'plik shaklidir. Xulq-atvori, yurish-turish, madaniyatning tashqi va ichki jihatlarini ifodalaydigan tushuncha bo'lib, kishilarning xatti-harakatida, o'zaro munosabatida namoyon bo'ladi. Odob kishining jamoat orasida o'zini qanday tutishi, odamlar bilan qay yo'sinda muomala qilishi, o'z turmushi va bo'sh vaqtini qanday tashkil qilishi, inson tashqi qiyofasi qanday bo'lishi lozimligiga oid qoidalarni o'z ichiga oladi. Xulqqa to'xtaladigan bo'lsak, unga quyidagicha misol keltirish mumkin. Mahallamizdagi oila boshliqlaridan biri imkon boricha qo'ni-qo'shnilarning barcha ma'rakalarida xizmatda turadi. Hech kimdan qo'lidan kelgan yordamini ayamaydi. Ochiq ko'ngil, ochiq qo'l, doimo o'z bilimini oshirib borishga intiladigan, tirishqoq oila a'zolariga va oila a'zolariga mehribon kabi shunday insonlarni biz xushxulq insonlar deymiz. Uni mahallamizning namunasi sifatida qaraymiz. Bordi-yu aksincha bo'lib, qo'ni-qo'shnilar bilan qo'pol muomala qilsa, to'y ma'rakalarda janjal ko'tarsa, sal gapga o'dag'aylab mushk o'qtalsa, oilada xotin-bolalarni urib haqoratlasa, bunday insonni biz badxulq deymiz. Uning badxulqligidan oilasi, ba'zi shaxslar jabr ko'radi, mahalladagilarning tinchi buziladi. Lekin xatti-harakatlari jamiyat, ijtimoiy hayotiga yoki insoniyat tarixiga biror bir ta'sir o'tkazmaydi. Axloqqa keladigan bo'lsak, masala jiddiy mohiyat kasb etadi. Deylik, masalan, bir tuman yoxud viloyat prokurori o'z mas'ul hududi qonun ustuvorligini, adolat qaror topishini ko'zlab ish yuritadi. Lozim bo'lsa, hokimining noqonuniy farmoyishlariga qarshi chiqib, ularning bekor qilinishiga erishadi. Oddiy fuqaro nazarida nafaqat o'z kasbini e'zozlovchi shaxs, balki haqqiy huquq posboni, adolatli tuzum timsoli tarzida gavdalanadi.
umrunu millet, vatan ve insan manfaatiga bağışlangan yüksek ahlak egasidir. U o'z yashayotgan jamiyat uchun namuna bo'lib, o'sha jamiyatning yanada taraqqiy topishiga xizmat qiladi. Agar mazkur prokuror aksincha qonun himoyachisi bo'la turib, o'zi qonunni buzsa, shaxsiy manfaat yo'lida oqni qora, qorani oq deb tursa, u axloqsizlik qilgan bo'ladi. Oddiy fuqaro nazarida boshqa kishi prokuror amaldor emas, balki butun jamiyat adolatsiz ekan degan tasavvur uyg'onadi. Tasavvurning muntazam kuchayib borishi esa oxir-oqibat o'sha jamiyat va yoki tuzumni tanazzulga olib kelishi mumkin. Har uchala axloqiy hodisa va ularning ziddi nisbiylikka ega. Chunonchi hozirgina misol keltirganimiz prokurorning axloqsizlik darajasi bilan o'zi yakka hukmronligi yo'lida millionlab begunoh insonlarni o'limiga mahkum etgan Lenin, Stalin, Gitler, Pol Pot singari shaxslar orasida farq bor. Agar prokurorning axloqsizligi bir millat yoki millat uchun zarar qilsa, totalitar tuzum hukmdorlari xatti-harakatlari umumbashariy miqyosdagi fojialarga olib keladi. Ta'kidlash joizki, axloqiy tarbiya natijasida odoblilik, xushxulqlikka, xushxulqlik esa yuksak axloqiylikka aylangani kabi, axloqiy tarbiya yo'lga qo'yilmagan joyda muayyan shaxs vaqti kelib odobsizlikdan badxulqlikka, badxulqlikdan esa axloqsizlikka o'tishi mumkin. Shunday qilib, axloqshunoslik mazkur uch axloqiy hodisani bir-biriga uzviylikda va nisbiylikda o'rganadi. Aynan axloqshunoslikka oid asarlar bir qator asarlarimiz mavjud bo'lib, Gulxaniyning Zarbul Masali, Patanjali, Qobusnoma, Jomining Bahristoni, Navoiyning Mahbubul Qulubi, Sa'diyning Gulistoni kabi bir qator asarlarimiz axloqqa doirdir. Ikkinchi rejamizda ko'rsatib o'tilgandek, axloqshunoslikning asosiy mezoniy tushunchalari mavjud bo'lib, bular muhabbat va nafrat, ezgulik va yovuzlik, yaxshilik va yomonlik, olijanoblik va pastkashlik, tolerantlik, burch va mas'uliyat, qadr-qimmat, or-nomus, vijdon kabi bir qator tamoyillarga egadir. Muhabbat bosh mezoniy tushuncha sifatida deyarli barcha asosiy tushunchalarda va tamoyillarda o'z hissasiga egadir. Na ezgulikni, na yaxshilikni, na vatanparvarlikni, na insonparvarlikni muhabbatsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Muhabbat ham axloqshunoslikdagi ko'pgina tushunchalardek juftlik xususiyatiga ega. Uning ziddi esa nafratdir. Nafrat tushunchasi albatta muhabbat singari keng qamrovli emas. U aksil muhabbat tarzida namoyon bo'lgan obyektdan chetlashish, undan begonalashishni taqozo etadi. Nafratning ularga nisbatan yirikligi uning ijtimoiy hodisa sifatidan namoyon bo'lishdir. Ayni paytda bu tushuncha g'azabdan keskin farq qiladi. U g'azabga o'xshab, o'z obyektini yo'qotishga intilmaydi, undan faqat yuz buradi. Ko'rinishidan nafrat kishida yoqimsiz taassurot uyg'otsa-da, aslida u asosan illat emas, axloqiy fazilat sifatida insonning vijdonliligidan, botiniy jasoratdan ham dalolat berishi mumkin. Keyingi kategoriyalarimizdan biri bu ezgulik va yovuzlik kategoriyasidir. Ezgulik axloqshunoslikdagi eng asosiy kategoriyalardan biri hisoblanadi. U inson faoliyatining asl mohiyatini anglatadi. Inson shaxsining komillikka, baxtga, jamiyatni esa yuksak taraqqiyotga yetkazuvchi vositadir. U insonning axloqiy faoliyati tufayli muayyanlashadi, yuzaga chiqadi. Uning ziddi bo'lgan yana keyingi kategoriyamiz yovuzlik hisoblanadi. Ezgulik va uning ziddi yovuzlik odatiy kundalik hayot mezonlari bilan o'lchanmaydi. Ular ham muhabbat singari qamrovli va ijtimoiylik xususiyatiga egadir. Inson faoliyatini baholash uchun qo'llaniladi. Har qanday zamonda, har qanday sharoitda ham yovuzlik salbiylik, yomonlik bo'lib qolaveradi. Yaxshilik tushunchasi va uning ezgulikdan farqiga to'xtaladigan bo'lsak, yaxshilik bu shaxsning odobiga, xulqiga bog'liq bo'lgan ijobiy hodisadir. Zero unda mardlik, ochiq ko'ngillik, halollik singari axloqiy me'yorlar tajassum topadi. Biroq u qahramonlik, jasorat, vatanparvarlik kabi tamoyillar darajasiga ko'tarila olmaydi. Aynan bu ikki tushunchaning tamoyilining farqi ezgulik hech qachon yovuzlikka aylanmaydi. Har qanday zamonda, har qanday sharoitda ham yovuzlik bo'lib qolaveradi. Yaxshilik esa yomonlikda bunday emas. Biror bir obyektga qilingan yaxshilik boshqa har bir obyekt uchun yoki yaxshilik qilgan subyekt uchun yomonlikka ham aylanishi mumkindir. Yaxshilik va yomonlik
haqida to'xtaladigan bo'lsak, axloqiy baxoning eng umumiy shakllaridan biridir. Yaxshilik va yomonlik o'zaro munosabatli, ayni paytda qutbiy va bir-birini inkor etuvchi kategoriyalar ham bir. Yaxshilikda ijobiy narsa va hodisalar, yomonlikda esa salbiy tasavvurlar ifodalanadi. Yana bir asosiy kategoriyalarimizdan biri or-nomus kategoriyasidir. Nomus tushunchasi bir tomondan burch bilan bog'liq bo'lsa, ikkinchi jihatdan qadr-qimmat tushunchasiga aloqador. Zero nomus mohiyatan shaxsning o'z qadr-qimmatini anglab yetishi, shu qadr-qimmatning jamiyat tomonidan tan olinishi yoki olinmasligi munosabati bilan belgilanadi. Goh uni or tushunchasi bilan chalkashtirish hollari ham uchrab turadi. Lekin aslida nomusga nisbatan or ancha tor qamrovdagi nisbatan zalvarsiz tushuncha. Chunonchi oriyatli odam deganda o'z so'zining ustidan chiqadigan, sadaqa tarzida qilingan muruvvatlardan baland turadigan shaxs tushuniladi. Beor odam esa o'z shaniga aytilgan gaplarga parvo qilmay, ishini bajarib ketaveradigan, aytilgan-aytilmagan joylarga suqilib kiradigan surbetnamo kishiga aytiladi. Nomus ijtimoiylik xususiyatiga ega bo'lib, bu ham keng qamrovli tushunchadir. Nomus yo'lida inson hatto o'z hayotidan kechishi mumkin. Odamlar o'z nomusi, oila nomusi, millat nomusi deb kurashadilar. Vijdon ijtimoiy hodisa bo'lib, kishining hayotda sodir bo'layotgan ijobiy yoki salbiy holatlarga munosabatida ifodalanadi. Vijdon kishining ma'naviy yetukligiga bog'liq. Uning kundalik faoliyatida, xatti-harakatida, fe'l-atvorida, oila, millat, jamiyat, vatan oldidagi mas'uliyatini his etishini o'zini namoyon etadi. Adolat tushunchasiga keladigan bo'lsak, shaxs va ijtimoiy guruhlar imkoniyatlari va talablarini, huquqlari va farovonligining me'yorini, jamiyatning shaxs oldiga qo'yadigan talablari, me'yorini turli sinflar, ijtimoiy guruhlarning ijtimoiy-iqtisodiy, siyosiy, ma'naviy, madaniy voqealarga munosabatni xarakterlovchi ijtimoiy ong tushunchadir. Axloqiy tamoyillar vatanparvarlik, insonparvarlik, erkparvarlik, haqiqatparvarlik, jo'mardlik, o'zbekchilik, mehnatsevarlik kabi tamoyillarga egadir. Me'yorlarda biz o'zbekona qadriyatlarga xos bo'lgan halollik, to'g'rilik, rostgo'ylik, kamtarlik, andisha, vafo va hayo, xushmuomalalik kabi me'yorlarni tushunamiz. 3-chi rejamizda ko'rsatib o'tilgandek, nikoh va oilaning axloqiy asoslariga to'xtaladigan bo'lsak, oila 3 jihatni o'z ichiga oladi. Bu nikoh, oilaviy mulk va farzand tarbiyasi. Oila qadimda rimliklarda dastlabki mulk egasiga bo'ysunuvchi shaxs degan ma'noni anglatgan. Mulk egasining o'z bolalari, xotini, asr sotib olingan qullari ham hisobga kirgan. Aynan oila ruschada semya deb nomlanadi. Semya esa ukraincha xotin ma'nosini anglatuvchi, ya'ni syomtsa so'zidan kelib chiqqan. Bizda esa oila arabcha ayolman, niyozman degan ma'noni anglatadi. Ya'ni er-xotin va ularning bola-chaqalari va eng yaqin tug'ishganlardan iborat bo'lgan kishilar majmuidir, ya'ni xonadon. Oilaga ta'rifiga keladigan bo'lsak, oila kishilarning tabiiy, biologik, iqtisodiy, huquqiy, ma'naviy munosabatlarga asoslangan ijtimoiy birlikdir. Oila jamiyatning asosiy bo'g'ini hisoblanadi. Unda er-xotinlik, ota-onalik, farzandlarning va tug'ishganlarning o'zaro shaxsiy, qarindoshlik va mulkiy maqsadlari, manfaatlari va huquqlari bilan bog'liq bo'lgan munosabatlar mujassamlashgan. Aynan oila va nikoh evolyutsiyasiga to'xtaladigan bo'lsak, bu promiskuitet, guruhiy nikohlar va juft nikohlariga bo'linadi. Oila esa monogam va poligam nikohlarga bo'linadi. Bu monogam yakka nikoh bo'lsa, poligam esa bu ko'p nikohlikni anglatadi. Poliginiya bu ko'p xotinlik, poliandriya esa ko'p erlilik, erlilik degan ma'noni anglatadi. Ayrim hududlarda buni ko'rishimiz mumkin. Oila hukmronligiga ko'ra patriarxal, matriarxal va demokratik oila turlariga bo'linadi. Patriarxal oila hukmronligida ota hukmronligini ko'rishimiz mumkin. Matriarxalda ona hukmronligi va demokratikda esa ota va onaning birgalikdagi hukmronligini ko'rishimiz mumkin. Mashhur Amerika faylasufi Jorj Sogdiana ta'kidlashicha, oila bu tabiatning shoh asarlaridan biridir. Viktor Gyugo ham oila jamiyatning durgavhari deb yozgan edi.
Oilaning eng muhim ijtimoiy vazifalaridan biri bu insonlar avlodini davom ettirish, mehr-muhabbat, bolalarni tarbiyalash, bo'sh vaqtini samarali uyushtirish, oila a'zolarini turmush sharoitini yaratishdan iboratdir. O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksini 1998-yil 30-apreldagi qarorida tasdiqlab berilgan. Aynan ushbu yilning 1-sentyabrdan esa Oila kodeksi amalga kiritiladi. Aynan e'tiborlisi shundaki, 1998-yil esa aynan oila deb yili deb e'lon qilingan. Kodeks 8 bo'lim, 30 bob, 238 moddadan iborat. Aynan bu kodeksda bir qator oilaviy huquqiy munosabatlarni o'z ichiga oladi. Milliy negizlarga asoslanganligi, qudandachilik, qarindosh-urug'chilik, bobo-buvilar, nabiralar o'rtasidagi munosabatlarning yangicha talqini, umumiy insoniy qadriyatlar va shaxslarning o'zaro bir-birlariga bo'lgan munosabatlar mana shu oila kodeksida yoritib berilgan. Oilaviy turmushda ota-onalar quyidagi huquqlarga ega bo'ladi va bajarilishi ularning burchlari mana shu kodeksda belgilab o'tilgan. Birinchidan, bolalarga ism-sharif berish, familiya qo'yishi, ularning fuqaroligini, millatini belgilashi, o'z bolalarga vakillik qilishi, ya'ni ular hali huquqiy muomalaga layoqatsiz ekanlar, ularning huquq va manfaatlarini himoya qilishi, o'z bolalarining istiqomat joylarini belgilash, ularni qonunsiz ushlab turgan shaxslardan talab qilib olishlari, o'z bolalarini tarbiyalashlari va ularga nafaqa berishlari kodeksda belgilab o'tilgan. Endi o'z oila qachon tarqaladi deydigan savolga javob beradigan bo'lsak, bu farzandlar voyaga yetib, yetib alohida oila qurib ketishsa, oila degan tushunchamiz o'z-o'zidan tarqaladi. Yoki ota-ona vafot etsa, er-xotin ajrashsa, mana bu vaqtda oila tarqalishini ko'rishimiz mumkin. Abu Ali ibn Sino yosh bolani yaxshi axloqli, jismonan sog'lom qilib kamol toptirishda shaxsiy namuna bo'lish usulini ko'p o'qitiradi. Bola tarbiyasida eng avvalo oila hayotini to'g'ri yo'lga qo'yish muhim ahamiyatga egadir. Chunki oilada katta yoki kichik narsa bo'lmaydi. Hamma narsa, hatto eng oddiy bo'lib ko'ringan oilaviy munosabatlar ham bolaga ta'sir ko'rsatadi. Ayniqsa, rostgo'ylik, samimiylik, sadoqatlilik, shirin suhbatlik bo'lish bola kamolotidagi zaruriy vositalardan biri hisoblanadi. Aynan oilaviy munosabatlar ma'lum huquqiy va axloqiy asoslarga egaligini unutmasak bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Tashakkur.